Tamam. JK join uçurum. JK bol join. Avvalam assalomu alaykum. Ertangi o'yin baribir o'ta qiyin bo'ladi. Saudiya jamoasi ham baribir shuncha o'yinda hali gol o'tkazmagan ekan. Endi bu ham bizga motivatsiya beradi baribir. Gol urishga harakat qilamiz ularga. Xudo xolasa g'alaba qozonib, yurtimiz bayroqni ko'taramiz. Nasib xudo xolasa. Ertaga Bunyodkor stadioni soat 6:00 da o'yin. Ko'pchilik uchun Bunyodkor juda noqulay stadion hisoblanadi. Atrofi o'sha havo aylanmaydi. Bir tomondan Saudiya, ikkinchi tomondan Bunyodkor. Qaysi biri qiyinroq deb o'ylaysiz? Endi bahona topishga emas, balki ikkalasini ham amalga oshirish kerak deb o'ylayman futbolist. Menimcha, u bahona topib issiq o'yin qiyin bo'ladi emas. Maydonga chiqib uchish kerak bo'ldi, men shuni o'ylayman. Asosan nimaga e'tibor qaratish kerak deb o'ylaysiz ertaga? Chunki Saudiya Arabistoni sifatida umuman gol o'tkazmagan ekanman deb. Ham orqaga ularni hujum ham zashtamizga qarash kerak, ham oldiga qarash kerak. Ikkala taraf amallasak chempion bo'lamiz. Bir taraf amallasak u Avvalan bir assalomu alaykum. Ertangi final o'yini xohlasa ajoyib o'tadigan umiddaman. Bunday o'chirtda muhtoj joy bo'ladi. Bunga ishonchim komil. O'yin kelargan bo'lsa, xohlasa shu 5 ta o'yin o'ynagan bo'lsak, shu 5 ta o'yinga hamma yaxshi taraflarini ertaga bitta o'yinda ko'rsatishga harakat qilamiz. Mana shu o'yinga tayyorgarlik qanaq ketyapti? Jismoniy holat qanday komandalar? Vaqt yetarli bo'ldimi? Ifod berib. Jismoniy tayyorgarlik yaxshi uchi. 5 ta o'yin o'ynagan bo'lsak ham, lekin o'zimizni ancha yaxshi his qilyapmiz. Bu o'yinga ham yaxshi tayyorlandik, xudo xolasa ertaga bu tayyorgarchiligimizni yaxshi ko'rsatamiz, xudo xolasa. Timur Kapadze o'yinni oldi. Nimada motivatsiya beroq bormi? Nima desam bo'lar ekan, bu o'yinga o'zi motivatsiyani o'zi kerak emas, chunki bu final, bu 5 ta o'yin o'tdi, o'tgacha kelgunimizcha ancha yo'l bosdik, shuncha kuch sarfladik. Bu o'yinga motivatsiya kerak emas deb o'ylayman, chunki buni hamma tushunib turibdi qanaqa o'yligiga. Xohlasa ertaga O'zbekistonni sharafini munosib himoya qilamiz deb umidvorman. Muhammad Qodir, dastlab ertangi muhim o'yindan bahsedamiz. O'yinni oldin fikrim, shu tayyorgarlik yaxshi o'tyapti, tiklanishlar ancha hammasi yaxshi bo'ldi. Shu hamma tayyormiz. Jangovar ruhimiz jangovardi. Temur Kapadze zaxir himoya va darvozabonda rotatsiya qildilar. Bitta siz qoldi. Charchoq alomatlari sezilmayaptimi? Yo'q, yo'q, bitta charchoq, hech qanaqa charchoq yo'q. Tayyormiz. Vatan uchun har doim tayyormiz. O'yin oldidan ertangi o'yin oldidan muxlislarga qanday tilaklaringiz? Tilaklarim shu hamma stadionda kutib qolamiz hammani. Keyin tartib intizomga amal qilishni xohlaymiz.
yaxshi. Nima ko'proq bor, hayajonmi yoki xavotirmi hozir? Bizdan hayajon ham yo'q, xavotir ham yo'q. Chiqib bor kuchimiz o'shda beramiz. Endi natija Allohdan endi. Bundan xavotir olmaymiz. Brazletdan bordim, anaqa bilan o'ylayman. Bunda menga bor, nima qilib ko'rgacha o'tirdim. Abdulla chiqdi. Ochildi. Ochildi. Tasavvur qiling, maraton orqasi yutdingiz. Birsa birdami? Olimpik klubidami? Yo'q. Kim o'yin? Kitaradan aytasiz. Siz ko'p ko'rdingiz. Yo'l boshda. Qoldiligi. Qana qoldingiz? Bo'ldim, butni olishni. Kötamız. Brat.